Tez aytish inson ongini rivojlantiradi va xotirasini mustahkamlaydi. Hozir biz aholi o'rtasida yoki yoshlar o'rtasida tez aytishni o'tkazib ko'ramiz. Qani, sinab ko'ramiz. Kitob kitobxonlarga kerakmi? Kitobxonlarga kitob kerakmi? Qizlar, yaxshimisizlar? Kitob haqida tez aytish ekanmiz. Ha. Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitobxon. Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob kitobga kerakmi yo kitob Kitobxonga kitob kerak. Kitob kerakmi? Aytolmadim. Yo'q, aytolmayman. Kitob kitobxonga kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob Kitobxonga kerak. Kitobxonga kerakmi? Kitob Kitobxonga kitob kitob kerakmi? Bolajonlar, to'xtanglar. To'xtanglar. Kitob haqida bitta so'z aytib berasizlar. Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? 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 Ana uch marta aytding, yashang. Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Yo'q. Qiyinmikan? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitob kitobxonga kitob kerakmi? O'shani tez ayting. Kitob kitobga kerak. Kitobxonga kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitob kitob. Yashang, ikkita bo'ldi. Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitob Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxon kitobga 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 kerakmi? Ana yashang, to'rtta bo'ldi. Mana kitob kitobxonga kerakmi? Mana qarang, kitob Kitob kitobxonga kerakmi? Kitob kitobxonga kitob kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? Kitob Ana to'rtinchisida bo'ldi. Yashang, bo'ldi. Kitob kitobxonga kerakmi? Kitobxonga kitob kerakmi? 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 Kitob kitobxonga. Xullas, kitobxonga kitob kerak, kitoblarni kutubxonadan olish kerak.